صمتك في وجه المسيء حكمة وليس ضعفا أو سلبية. بعضهم يريد أن يستفزك وصمتك يقتله. Yomonlik qilgan odamni yuziga qarab jim turishing bu bir hikmatdir. Bu zaiflik yoki salbiy munosabat emas. Ya'ni qo'rqqaningdan jim turmayapsan. Ba'zilar seni qo'rqitishni xohlaydilar u, holbuki seni jim turishingni o'zi o'sha odamni halok qiladi. Ya'ni shunday o'rinlar bo'ladiki, inson jim tursa, qarshisidagi odamni o'zi qo'rquvga tushadi. Alloh taolo mana shunday zotlardan qilsin. Ya'ni jim turishimizni o'zi yomonlik qilgan odamni qalbiga qo'rquvni soldirib qo'ysin. Ya'ni haybatimizni Alloh taolo ziyoda qilsin.